Voy boshqa kanalga oling, zerikib ketdim. Ko'raver, yaxshi narsa bo'ladi. Hayotim. Keling, ikkalamiz bitta rol o'ynaymiz. Qanaqa? Men er, siz xotin bo'lasiz. Nima? Voy, rolku, ichki bu ko'rmaydi. Ichki. Ikkalamiz rol o'ynaymiz u. 2 marta vaqt ketadi. Voy, bir marta o'ynaylu, zerikib ketdim. Ma Irma. Ha? Xotin. Qo'limdagi barmoqlarim uqalavor. Rulu, rulu, rulu. Bo'le, lalayman. Yaxshilab. Voy, qo'lingda kuching bormi? Voy, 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 mana bu yelkalarimni ham, qo'llar bo'ynalarimni ham bo'l. Onangni o'rgatgan o'zi senga. Davay. O'zingga ketmayapsanmi? Qochnaraqqa. Endi keling, naborotini o'ynaymiz, bo'pti. Naborotini. Bo'ldi. Ha? Adasi. Nima bu? Yelkalarni massaj qilib oling qani. Xotin aka, amringizga muntazirman. Keling, mashlarizmini, mashlarizmini.